Assalomu alaykum omonatdorlarim. Sizlarga kamroq uchraydigan bir holat haqida gapirib bermoqchi edim. Bizga 23 yoshda bemor murojaat qilib keldi. Bu bemorimizda tibbiy tekshiruvlar natijasida kichik chanoq bo'shlig'ida kistoz hosila borligi aniqlangan va bizga murojaat qilib keldi. Bizda MRT, UZI va boshqa tekshiruvlar natijasida tashxisimiz urug' pufakchasining kistoz o'zgarishi degan tashxis qo'yildi. Kelinglar, urug' pufakchasining kistoz hosilasi haqida ozgina ma'lumot berib o'taman. Urug' pufakchasining joylashishi bu siydik qopi hamda to'g'ri ichakning orasida joylashgan bo'ladi. Urug' pufakchasining kattalashib ketishligi bu urug' pufakchasining urug' do'mboqchasiga ochilgan yo'li yopilish natijasida kattalashib ketiladi va kistoz hosilaga sabab bo'ladi. Eng ko'p uchraydigan sabablardan bittasi bu tug'ma, ya'ni urug' pufakchasining urug' do'mboqchasiga bo'lgan yo'lining yopilib qolishligi. Ikkinchi sabab bo'ladigan bo'lsa, bu infeksion yallig'lanish kasalliklari hisoblanadi. Misol uchun prostatit, uretrit va shunga o'xshagan kasalliklar. Ya'ni yallig'lanish jarayonida urug' pufakchasining yo'li yopilib qoladi. Uchinchi kamroq uchraydigan sabablardan bittasi bu onkologik jarayonlar, ya'ni o'smalar urug' pufakchasining yo'lini bosib qo'yish natijasida kelib chiqadi. To'rtinchisi esa bu jarohatlar. Jarohatlar tashqi muhitdan olingan jarohatlar bo'lishi mumkin yoki ma'lum bir turdagi jarrohlik amaliyotini o'tkazgan bemorlarda bu yo'lning yopilib qolishi natijasida kelib chiqishi mumkin bo'ladi. Simptomlari ko'p holatlarda simptomlarsiz kechadi. Bu simptomlar urug' pufakchasining kistoz hosilasining hajmiga bog'liq holatda turli xil darajada namoyon bo'ladi. Misol uchun, urug' chiqarayotgan paytda og'riqli bo'lishligi yoki qon aralash bo'lishligi bu simptomlardan hisoblanadi. Bundan tashqari, siyish paytidagi har xil dizurik holatlar, ya'ni siyish paytidagi har xil noxush belgilar yoki bo'lmasam qorinning pastki qismidagi simillovchi noxush og'riqlar bilan yuzaga kelishligi mumkin bo'ladi. Davosi haqida gaplashadigan bo'lsak, ikki xil turdagi davosi bor, ya'ni aspiratsion hamda laparoskopik usulda. Aspiratsion usuli bu to'g'ri ichak orqali UZI apparati yordamida funksiya qilib ichkaridagi suyuqlikni olib tashlash. Lekin bu usulimiz vaqtincha hisoblanadi. Sababi bu suyuqlikni olib tashlaganimizdan keyin bemorda bo'lishi mumkin bo'lgan yoki bo'layotgan simptomlar vaqtincha yo'qoladi va u suyuqlik yana yig'ilganidan keyin bu simptomlar yana yuzaga kelishligi mumkin bo'ladi. Ikkinchi usuli bu laparoskopik usuli, ya'ni qorin bo'shlig'i orqali kirib borib, urug' pufakchasining kistoz hosilasini olib tashlash amaliyoti. Bu ancha murakkab hisoblanadi birinchi turga nisbatan va jarohatlanish darajasi nisbatan yuqori bo'ladi. Bundan tashqari endourologik yechimi ham bor. Ya'ni tashqi siydik yo'li orqali kirib borib, urug' do'mboqchasi topiladi. Urug' do'mboqchasini teshigi orqali kateter qo'yiladi va u yerni drenajlanadi. Bu usulimiz har doim ham amalga oshirishning imkoniyati bo'lmaydi. Sababi tashqi siydik yo'li orqali kirib borganimizda provodnigimiz urug' pufakchasiga o'tmasligi mumkin bo'ladi. Bu ba'zi bir holatlarda amalga oshishi mumkin bo'ladi. Bu amaliyotlar, ya'ni vaqtida davolanmasa, nimalarga olib kelishligi mumkin. Bu holatlar surunkali diskomfortlar yuzaga kelishi mumkin, ya'ni yuqorida bo'lishi mumkin bo'lgan simptomlar yashovchanlik, ya'ni hayot sifatiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bundan tashqari bepushtlikka sabab bo'lishligi mumkin. Sababi urug' yo'lini to'sib qo'yib yoki bo'lmasam sifatini tushirib yuborib, bepushtlikka sabab bo'lishligi mumkin bo'ladi. Bundan tashqari infeksiyalarga sabab bo'lishi mumkin. Prostatit, epizemit. Aynan bu bemorimizda endourologik bosqichidan boshladik. Ya'ni transuretral, ya'ni tashqi siydik yo'li orqali kirib borib, urug' do'mboqchasini topdik. Urug' do'mboqchasini teshik orqali, egiluvchan gidrofil provodnigimiz orqali urug' pufakchasini kateterlash imkoniyatiga ega bo'ldik va u yerni kengaytirib drenajlab qo'ydik. Bu holat har doim ham amalga oshirishning imkoniyati bo'lmaydi. Aynan bu bemorimizda Alloh fazli bilan bu amaliyotni muvaffaqiyatli bajardik. Xudo xolasa bu bemorimiz shu bilan sog'ayib ketadi degan umiddamiz. Bu kabi keyslarni sizlarga ulashib borishga harakat qilamiz. Rahmat, salomat bo'linglar.